demak bu nima degani qachon bo'ladi bunday narsalar qachonki sizning ongingizda buzg'unchi cheklovchi dastur bo'lsa buzg'unchi cheklovchi dastur sizni sizdan himoya qiladi u o'ylaydiki men hozir buni himoya qilyapman deb o'ylaydi sizni ongingiz sizni himoya qilyapman deb o'ylaydi lekin o'zi aslida sizni himoya qilmaydi u sizni boy bo'lishingizga to'sqinlik qiladi u sizni badavlat bo'lishingizga biznes woman biznesmen bo'lishingizga to'sqinlik qiladi chunki sizni ongingizda buzg'unchi dasturlar bor foydali dasturlar emas azizlarim men sizlarga hozir dasturlar haqida tushuntirib berdim cheklovchi dasturlar qanday ishlashini ham tushuntirib berdim cheklovchi dasturlar sizning boy bo'lishingizga imkoniyatlarga ochilishingizga biznesni boshqarishingizga cheklov qo'yishini ya'ni ongingizda o'tirib olib sizga nimalarnidir qilishni aytishini tushuntirib berdim va sizlar buni tushundilaringiz demak endi bizni maqsadimiz nima sizlar bilan ya'ni bizni sizlar bilan maqsadimiz bu cheklovchi dasturlarni ya'ni buzg'unchi bizga xalaqit beradigan dasturlarni yechish ya'ni siz pulim ko'p bo'lsa men buzilib ketaman pulim ko'p bo'lsa a, meni o'g'rivuradi pulim ko'p bo'lsa bolalarim yo'ldan buzilib ketadi degan negativ buzg'unchi cheklovchi dasturlar bilan boy bo'la olasizmi nima deb o'ylaysiz